28 октябр Халқаро дзюдо куни сифатида IGF-ga а'зо 200 га яқин мамлакатда ҳар йили кейин нишонланади. Айнан шу санада мазкур якакураш асосчиси япониялик Дзигаро Кано таваллуд топган. Салкан 140 йиллик тарихи мобайнида ушбу спорт туро маввилий даражаси бўйича дунёда етакчилардан бирига айланди. У билан шуғуллануvchilar сони бугун 28 миллиондан зиёд. Салкан 10 йилдирки Халқаро федерация томонидан дзюдо куни байрам қилиниб, ушбу спорт турининг оммавийлигини оширишга қаратилган турли тадбирлар ўзига хос шиорлар осида ташкил этилади. Биргаликда кучлимиз. Бу сафарги дзюдо байрамига айнан шундай ном берилди. Бу бежиз эмас, айниқса ҳозирги пандемия шароитида ҳамжиҳатлик, бирдамлик инсоният бошига келган бу ташвишни енгишнинг асосий омилларидан. Жисмоний тарбия ва спорт вазирлиги Миллий олимпия комитаси дзюдо федерациясы ташаббуси билан ўтказилган тадбирда кенг спорт жамоатчилиги, соҳа фаоллари, фахрийлар, терма жамоаларимиз ва ёш истеъдодлар иштирок этишди. Халқаро федерация президенти Мариус Визернинг видео табриги ҳавола этилди. Дзюдонинг бугунги ривожланиш истиқболлари, халқаро ареналарда эришилаётган yutuqlar ва бўлачак олимпиададан kutilayotgan samaralar alohida e'tirof etilar ekan. Bugun muvaffaqiyatlar uchun mustahkam poydevor qo'yilib, atletlarning tayyorgarligiga mukammal sharoitlar yaratilayotgani ta'kidlandi. Hozirgi kunda judoimizga berilayotgan e'tibor, har taraflama berilayotgan imkoniyatlar bu unaqasi bo'lmagan undan oldin. Hozir biz shu imkoniyatlardan unumli foydalanib, maksimal darajada rezultat ko'rsata olishimiz kerak. Hozir endi juda katta ta'til bo'ldi. 8 oy bizning sportchilarimiz tatamiga chiqmadi. Boshqa raqiblarga qarab kurash olmadi. No, shunga qaramasdan yopib bo'lsa ham imkoniyat boricha harakat qilib treningga qilishdi. Endi hozir mana dekabr oyida, yanvar oyida musobaqalarimiz turibdi. Olimpiadagacha kam vaqt qolgan, kam musobaqalar qolgan. Shulardan maksimal foydalanib, maksimal ochkolarni yig'ib, hukumatimiz tomonidan qo'yilgan vazifalarni bajarishga harakat qilamiz. Yulduzlar bilan bir tatamida tadbirga yana shunday nom berish mumkin. O'zbek dzyudosining kelajak avlodi bugungi nomdor atletlar bilan bir safda turib, mehmonlarga ko'rgazmali chiqishlarini namoyish etdilar. Biz ham shu kichkina paytimiz Abdulla Tangriyev, Rishod aka, Sodir, Ramzan Saidovlar o'sha asosiy tarkibda o'sha payt olimpiadalarga borib shunaqa kurashib, yani paytlari edi. Biz ularni shu oldida turib, ko'rishmas, shu oldida tursak ancha ruhan ko'tarilib, ishonchimiz ortib, yana ham qiziqib, katta motivatsiya bo'lar. Dzyudo sporti bizga hamma narsani berdi. O'rtoqlar, yaqin do'stlar, ustoz, murabbiylar, hayot tarzi, yashash, disiplina hammasini dzyudo sporti berdi. Bugun davlat singari terma jamoamiz a'zolari oldida muhim sinovlar turibdi. Ularga bildirilayotgan ishonch katta. To'g'ri, avvalgi olimpiadalarni sarhisob qilsak, eng birinchi medal ham dzyudoda bo'lgan. Umuman 4 yillikning asosiy musobaqasidan ushbu sport turi vakillari biror marta sovrinsiz qaytmagan. Ammo bu xazinaga oltin kamlik qilyapti. Yaxshi niyatlar bilan terma jamoa boshqaruviga taklif etilgan gretsiyalik Ilias Iliadis dzyudochilarimizni bu yuksak marraga yetaklashiga umid qilinmoqda. Oradagi 8 oylik tanaffus sabab kunigacha Budapeshtda yakunlangan ulkan toch turnirda biroz omadsizlikka uchradik. Uzoq vaqt boshqa raqiblar bilan sparinglar bo'lmagani o'z so'zini aytdi. Bu yog'iga vaqt oz bo'lsa-da, jiddiy tayyorgarlik ko'ramiz. Men o'z yigitlarimga ishonaman, dedi Iliadis. Pandemiya sabab xorijda o'quv yig'inini o'tkazish, musobaqalarda muntazam qatnashish imkoniyati kamroq, ammo bizda shunday salohiyatli jamoa borki, o'sha kuchli raqiblar kerak bo'lsa, Toshkentga kelib, birgalikda shug'ullanishga tayyor. Kelasi oydan poytaxtimizda xalqaro o'quv yig'ini boshlanadi. Mehmonlar orasida fransiyalik dzyudo afsonasi ham bor. We'll be right back.